Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri Avlodlar torbetiga xush keldingiz. Mening ismim Nuriya Rahman. Bugun men kentimizdagi bir kichik to'pilikka keldim. Bu yerda sizlarga biroz kitob o'qib beray. Kitob o'qishni ilgari atrofdagi bu go'zal manzaralardan biroz bahra olinglar. Shveysariyada mana shundaq o'zim baranglari, tallari rat qilib bir-biriga aralashtirilmay shundaq yasaladi ekan. Üzümlərдің sortlarımı har xil yeşil üzüm, qizil üzüm degandek. Albatta bularninki ko'pinchisi sharab, sharbatlarni tayyorlashga ishlatiladi. Toza yaxshi pishib ketgan vaqtida kelib ancha-muncha eg'iz tegib ketishlarim bor texi. Asli jiraqda mana oqqar cho'qinimi ko'ralaydiq mung bilan. Ama bugün üstüge bulutlar toplaşıptı. Pəstə mi üzüm baranları? Onun da mı pəstə? Bayı çıxarsam buğdaylar pişib ketibdi. Sel jiraqda qonaqlar baş tutubdu. Ama texi toliq pişib ketmabdi. Maqul əmsə kitabımızın oquşunu başlaylı. Hazır Yalqın Rozining Akovka Musabayevlarning 9 cho'ng to'hfasi degan asarining 2 bölümünü o'qib beraman. Birinchi to'hfa. Musabayev teri zavodini qurish. Jungo yaqinqi zaman tarixida hukumat tarafining sanoat bilan shug'ullanishi bir qadar boldir bo'lsa-mu, ammo savdogarlarning sanoat bilan shug'ullanishi Javu yilidagi, ya'ni 1894 yilidagi Jungo Yaponiya urushidan keyin boshlangan. Ilgari hukumat savdogarlarning sanoat bilan shug'ullanishini cheklab kelgan. Yaponiya bilan bo'lgan urushda Qing sulolasining shuncha cho'ng davlat turib yengilib qilishi jungoliklarni qattiq xo'rliqda qo'ygan. Shuning bilan qudrat tepish uchun jazman Yaponiyaga o'xshash ajnabiylardan o'rganishning zarurligi yana bir qitim to'nib yetilgan. 1895-yili Jiangsulik Zhang Zhen degan savdogar tunji bo'lib bo'yoqchilik zavodi qurgan. Uzoq o'tmay paxta to'qimachilik fabrikasi qurgan. 1901-yili yangi siyosat yo'li qo'yilgandan keyin savdogarlarning sanoat bilan shug'ullanishi oshkora rag'batlantirilgan. Natijada zavod korxona qurish to'lqini shakllangan. Ana diyorimizning ayni vaqtdagi huquqiy eng zo'r amaldori ili generali Chang'in yangi siyosatni qizg'in qo'llovchilarning biri edi. Shu sababdan Xinjiangdami savdogarlarning an'anaviy al-sot shaklidan halqib, ishla, yasa, sot shaklida savdogar qilishga imkoniyat hozirlangan. Xinjiangning ayni chaqdagi vaziyatida alohida imtiyozga ega Rossiyalik savdogarlardan qolsa, Uyg'ur savdogarlarining moliya kuchi va raqobat kuchi eng kuchli edi. Bu xil amaliyat G'oljining savdo tarixidan qisqacha bayon degan maqolada mundaq ifodalangan. 1890-yilning oldi keyinida Ilining milliy savdosi Rossiya savdogarlari va Rossiya mahsulotlari bilan bo'lgan raqobatda taraqqiy qilishga boshlagan. Har millat xalqi import, eksport shirkatlari va vositachilar orqali o'ziga xo'ja holda chegara savdosi yo'lini ochib, Rossiya savdogarlari bilan tirkashgan. Buningda Husanbay boshlamchi bo'lgan. U turli tera, qo'ron, yung, paxta qatorliq yerlik mahsulotlarni eksport qilib bosh ko'targan. Rossiya imperiyasi bilan import, eksport savdosi yo'l qo'yilgan. G'olji shahar tarix materiallari 2-son 1994-yili 60-betdan elindi. Materiallarda yozilishicha 1901-yildan 1903-yillar oralig'ida Husanbay Moskvada o'tkazilgan bir qitimliq xalqaroliq savdo yarmankasiga qatnashib bo'lib, Yevropani aylanib Turkiyaga borgan.
Bu çağda zaiflashgan Osman imperiyasi G'arbdan o'ginib, o'zining qalaq qiyofatini o'zgartirishga urinib atgan chaqlar edi. Temir yo'l yasash, yangi maktablarni bas-basta echish, armiyani isloh qilish yo'lga qo'yilyotdi. Husaynbay Türkiye'de turgan mezgilida İstanbul'dan Bag'dodga boradigan temir yo'l yasalyotdi. U fursatni ching tutib, İstanbul'dan Bag'dodga boradigan Bag'dod temir yo'lini yasashni huddiga olgan Germaniya temir yo'l shirkatining 400 ming tillalik payini setib olib, bu shirkatning paychiki bo'lib qolgan. Türkiye'deki işlerini tüketkendan keyin xalqarалық savdogar sifatida to'nilgan Husaynbay Rossiya orqali ana yurtiga qaytib kelgan. Ayni chaqdagi yangidan shakllangan Uyg'ur savdogarlarining boshlamchisi bo'lgan Akufka Musabayevlar kun sayin kuchayayotgan savdo kapitaliga va savdo tijorat amaliyoti jarayonida pishib yetilgan ditiga tayinib, Çin sulalisi hükümeti yo'lga qo'ygan yangi siyosat elib kelgan fursatni ching tutib, 1905-yili mablag'ini birlashtirib, Musabayev birodarlar shirkatini qurgan. Hem Germaniyadan uskuna va texnik akilib, zamonaviy kunqurum zavod qurishni planlagan. Chunki ular 10 necha yillik savdo tijorat amaliyoti jarayonida Yevropaning zamonaviy zavodlarida ishlangan xurum mahsulotlarining to'limi sifda farqiraqligini ko'rib, o'zlarining G'ulja ko'radagi teri ashlash korxonasida yerlik usulda ishlangan kun xurumlarga selishtirib o'kingan. Ular bozor raqobatida boshqalar bilan teng turish uchun cho'qim shularga o'xshash zamonaviy zavod qurish zarurligini tonib ketgan. Şinjan chorva boyligi mo'l rayon bo'lg'ashqa, rossiyalik savdogarlar ayni chaqda Şinjanda sanoat xam materiallarini talon-taraj qilganda yung terini asosli o'ringa qo'ygan edi. Ular Şinjanning har qaysi joylarida moyka, kun qurum tayyorlash maydonini ta'sis qilib, yirik pishiqlab Rossiyaga to'shib inchki pishiqlab ishlangandan keyin xalqaro bozorda setib 3 hasidan ko'proq foyda oladi. Ularning yung teri savdosidan olgan zo'r foydasiga boshqalar ko'zlarini qizartgan holda qarab turishga majbur edi. Ammo savdo tijoratni ilgari surishni tashabbus qilgan yangi siyosatning yo'lga qo'yilishi bilan hukumat tarafmi, savdo kapitali kuchli savdogarlarmi yanala passivlik bilan qarab turishning o'rniga dodillik bilan raqobatga otilishni tanlagan. Akufka Musabayevlarning 1905-yili G'uljada Musabayev birodarlar shirkatini qurganligi ularning ushshaq burjuaziyadan milliy burjuaziyaga aylanish yo'lida tashlagan dodil bir qadam edi. 20-asr Uyg'ur savdo tarixidagi bu tunji shirkat qurilgan chaqda ishlatgan ish qog'ozining o'ng tarafidagi uchurlardan bu shirkatning xalqaro o'lchamdagi shirkat ekanligini ko'rib olg'ili bo'ladi. Rus va Uyg'ur til yoziqida ayrim ishlangan maxsus ish qog'ozining beshida shirkatning nomi, tövünida Şinjan, O'rta Osiyo va Rossiyadagi savdo o'rinlari bor shaharlar nomi, shirkatning tijorat turlari, maktub adresi, telegraf adresi, bank hisobot nomeri qatorliqlar tafsili yozilgan. Bu shirkat qurilgandan keyin 1906-yili ili generali Chang'ın Çin sulalisi hukumatiga iltimos sunib, ijozat olgandan keyin Akufka Musabayev, Yaqub Babashov qatorliq savdogarlar bilan hukumat birlashib pay qo'shib, ili yung teri shirkatini qurgan. Şirketga Uyrat Moğollardan bo'lgan Ağlaqchi Ambal Mo Techunni bosh nazoratchi qilgan. Bu shirkat asosliqi Moğol, qozoq chorvachilar bilan yung terini choy qatorliq tovarlarga almashtirish tijoratini qilgan. To'plangan yung terini Jungo va chet ellik savdogarlarga sotgan. Bu şirkatning qurilishi hukumat bilan shaxslar o'rtasidagi iqtisodiy hamkorlikning o'rnaki bo'lib qolgan. Bu o'rnak Akufka Musabayevlarning kun xurum zavodi qurish haqidagi planiga yangi mazmun qo'shgan.
kun xurum kasbi bilan pishiq tonishliqi bor Akufka Musabayevlar o'zlarining kuchli kapitali va chevar kallasiga tayinib, dadillik bilan soda kapitalini sanoat kapitaliga aylantirib, zamonaviy kun xurum zavodi qurishni planlaganda, tarixiy tajriba saboqlarini nazarda tutib, zavod qurishda hukumatning ma'lum darajadagi mablag'ini pay sifatida qetish orqali keyingi ishlarda duch kelish mumkin bo'lgan to'salg'u va xiyim xatarni azaytishni o'ylagan. Shuning bilan Akufka Musabayevlar ili generali Changanga birlashib kun xurum zavodi qurish to'g'riliq hukumatga iltimos sunib beqishni tavsiya qilgan. Buni biz ayni yillarda Shanxayda inglizlarning boshqarishida nashr qilingan Jungodagi eng danglik gazet Shinbao gazetiga 1909-yili besilgan bir xabardan aniq his qila olamiz. Bu xabarda mundaq deyilgan: Uyg'ur baylardan Husanbay mablag' chiqarib, pay qo'shib, kun xurum zavodi qurishni xohlaydi. Turli kun tayyorlab, Jungo va Rossiyaning har qaysi joylarida setiladi. Dasmoyisi 250 ming sar bo'lib, hukumat dasmoyining yermini chiqaradi. Mazkur sodigar yermini chiqaradi. Tarixiy uchurlardan ayanki 1909-yili kuzda pütüp ishga kirishtirilgan bu zavod Germaniyadan setib elinib, iliga elib kelingicha maslasiz qiyinchiliklarni yengib, ro'yobga chiqqan ulug' qurilishdir. Akufka Musabayevlar 1905-yildan boshlab bu zavodni setib elish yo'li ustida izlanib, Germaniyaga ayrim borgan. O yillarda Yevropadan g'oljiga tutishadigan tuz yo'l yo'q edi. Dehqonchilik taraftari o'tib ketyapti. Xo'sh. Zavodning uskunlari eg'ir bo'lg'ashqa, ularni faqat poyezd, paraxod bilan yo'tkazgili bo'ladi. Uning ustiga Ilida bundaq zavodlarni boshqaradigan texnikimi, injenermi yo'q edi. Texmi muhimi, tok yo'q edi. Elektr stansiya yo'q yerga bundaq cho'ng zavod qurish haqiqatan xomxiyol edi. Lekin Akufka Musabayevlar qat'iy irodaga kelgan edi. 1906-yili Husanbay oldi bilan haj farzini ado qilish uchun Arabistonga borgan. Husanbayning ona boshqa inisi Obul Hasan Musabayev Makka shahrining Shabika mahallasidan ushirish uy setib olgan edi. Shabika ko'chasi endi teg'idan Haram masjidiga boradigan cho'ng yo'lga tutishyapti. Husanbay Makkada turgan mezgilida bu ushirish uyini Qashqardan chiqqan kambag'al hojilarning haj mezgilida foydalanish uchun Hijoz viloyatining guvohligidan o'tkazib vaqf qilib atgan. Bu o'rinli kishilar Husanbayning takxonasi deb atashgan, keyin Qashqar Rabat deb atalgan. Husanbay haj farzini ado qilib kun xurum zavodining mashina uskunlarini setib olish uchun sanoat asosi kuchli Germaniyaga borgan. U munosabatli kishilarning yordami bilan ko'p izdanish, ko'p so'zlish orqali oxir Frankfurtdagi Moinus to'qimachilik va kun xurum shirkatidan kun xurum zavodi bilan oyoq zavodining uskunlarini setib olishga bitishgan. To'xtam tuzadigan chaqda qarshi taraf qo'lingizda yoki hukumatingizning aloqasi yo'q ekan, yoki chet elda shirkatingiz yo'q ekan, to'xtamlashga salohiyatingiz to'shmaydi ekan deb to'xtamlashga unamagan. Oson bel qo'yib atmaydigan Husanbay bu qiyin masalani hal qilishning yo'li ustida izlangan. U Germaniya temir yo'l shirkatining paychiki bo'lg'ashqa, uningga bu shirkat isbot va guvohnoma chiqarib bergan. Shu orqali to'xtam tuzish salohiyatini hozirlagan. Husanbay hojim bu qitimqi Yevropa safaridan qaytib kelgandan keyin 1907-yili inisi Bahovuddin Bayni Germaniyaga zavodning uskunlarini elib kelish uchun avatgan. Mayad ishga parcha rasm baki. Rasmaho.
Germaniyadan kelgan mashina ekan. Zabitning mashina uskunlarini Germaniya taraf setib bergan bo'lsa-mu, lekin Char Rossiya hukumatı bu mashina uskunlarini o'z zimini orqali yo'tkashga ruxsat qilmagan. Yaxshi yeri Husanbay Germaniya temir yo'l shirkatining foydasi bo'lg'ashqa, bu shirkat uskunlarini Ümiski shahriga poyezdda yetkazib berish to'g'riliq Rossiya taraf bilan so'zlashib ruxsat elib bergan. Char Rossiya hukumatı uskunlarni 3 oy ichida Rossiya zimididan to'shib elib chiqib ketishga qo'shilgan. Undaq bo'lmasa, musodara qiladiganligini uqtirgan. Mashina uskunlar poyezdi bilan 3000-4000 kilometrdek masofani besib, qatma-qat tekshirishlardan o'tib 15 kun bo'lganda Rossiyaning Sibiriyadagi Omiski shahriga yetkazilgan. Ammo Char Rossiya hukumatining harbiy amaldorlari, podshoh oliylari imzo qo'ygan yoki bosh qo'mondan janoblari qo'l qo'ygan buyruq bo'lmasa bo'lmaydi deb Bahovdinbayning qo'lidagi Char Rossiya qatnash transport shirkatining to'xtamnomasini va Char Rossiya sanoat kombinatining ruxsatnomasini inobatga olg'ili unamagan. Ko'pni ko'rgan, qaysar irodalik, tadbirlik Bahovdinbay Rossiya tarafining qasdini pamlab, darhol kayniga qaytib, haftalab yo'l yurib, Peterburgga berib, Ching sulolasi hukumatining konsuliga ahvolni ma'lum qilib, 1881-yili imzolangan Jungo Rossiya ili shartnomasida belgilangan Jungoning chet ellardan import qilgan mollari Rossiya zimini orqali o'tishga, Rossiyaning chet ellardan import qilgan mollari Jungo zimini orqali o'tishga ruxsat qilinadi degan moddasi bo'yicha o'tirg'i chiqib, ruxsat elib berishni talab qilgan. Haftalab so'zlashish natijasida Char Rossiya hukumati oxir noiloj holda ruxsatnoma yozib bergan. Mashina uskunalar Omiski shahridan paraxodga qochilinib, Irtish daryosi orqali 1000 kilometrga yaqin yo'l yurib, Qozog'istonning janubiy Sibiriya tarafdagi muhim shahri Shamayga yetkazilgan. Shamaydan iliga yaqin Yarkent shahriga boradigan 1000 kilometrcha masofa egiz-pas, ag'ir to'qay bo'lg'ashqa ig'ir uskunlarni bosgan cho'ng tipdagi avtomobillar bu yo'lda mang'almaydi. Shu sababdan Bahovdinbay ig'ir uskunlarni yo'tkashga bo'ladigan 50 necha maxsus harbiy yasatgan. Uskunlarni harbiga besib, harbiykash va yordamchi yollab yo'lga chiqqan. Germaniyadan birga kelgan texnik Max Wenger qatorliq 20 odam bilan birer yüzdak harbiyakashdan tashkil topgan bu zo'r karvan dalalarda tunab, yomg'ir yig'in, bo'ron chapqinlarda qiynalib, bir oydan ortiq yo'l yurib, 1001 jafoda Yarkent shahriga yetib kelgan. Yarkent shahrida ularni G'o'ljidan kelgan Husanbay bilan Yarkent valisi Velibay Yo'ldashov va bu shahardagi minglagan Uyg'ur qarindoshlar qizg'in kutib olgan. Yarkent bilan G'o'lji shahri oraliqidagi 100 necha kilometrlik yo'l to'limi nachar edi. To'piliq, Katang harbiy yo'li har qanday harbining jo'liqini chiqarib etadi. Yüzlagan o'ringa ko'vrik selishga to'g'ri keladi. Al ichida yuqori obro'yga ega Yarkent valisi Velibay Yo'ldashov Yarkent xalqini bu yo'lni tuzlab va kengaytirib, Akovka Musaboyevlarning bu xayrlik ishiga yordam qilishga safarbar qilgan. Minglagan Uyg'ur ishlamchilar birer oycha jafoliq ishlab, qo'rg'asqichi bo'lgan yo'lni bitkazgan. Qo'rg'as bilan G'o'lji oraliqidagi yo'lni Husanbay ili dehqonlarni yollab ishiltib tuzlagan. 1907-yilning oxiri va 1908-yilning boshlari Ko'nxurum zavodining 40 dan ortiq mashina uskunasi ilgari keyin G'o'lji shahriga harba va alayda yasalgan cho'ng chanalar bilan to'liq
qo'shilib bo'lgan. G'ulji shahrining sirtidagi chiq shivaqlar bilan qoplanib turadigan 167,600 kvadrat metr ko'lamdagi o'ringa zavod qurishga tutish qilingan. Bu o'rin zavod quru deb atalgan. Qurilish ishchilarini Rossiya tavasidan taklif qilish bilan birga yana zavodga kerakli ishlarni Rossiya tavasidan yo'tkab kelgan. Musabayev teri zavodi ana diyorimizdagi tunji sanoat korxonasi bo'lg'ashqa ishlab chiqarish texnikasi va boshqarish bilimlarini egallash muhim masala edi. Germaniyalik texniklar zavod qorodan 200-300 metrcha yiroqlikdagi maktab qoroda 3 qarorda 500 ga yaqin yoshni tarbiyalagan. Keyin ulardan 200 dan ortiq ishchi tanlanib, tariximizdagi tunji ishchilar qo'shini bo'lib qolgan. Yil o'tib 1909-yilining kuz kunlariga kelganda zo'r ko'lamdagi zavod qurilishi bitgan. 25 metr egizlikdagi 1909 degan son ko'rinarlik qilib gavlandirilgan to'rxun ko'kni qat ko'tarib, jiroqlardan ko'zga tashlanib turgan. Bu to'rxun yillarning o'tishi bilan G'ulji shahridagi belgi xarakterlik qurilish bo'lib qolgan, ham zamonaviy sanoatning simvoliga aylanib qolgan. 75 kilovat tok chiqara oladigan bir generatori va yurishlashgan mashina uskuna ishlab chiqarish bo'limlari bor zamonaviy Musabayev teri zavodi rasmiy ish boshlagan. 50 lampochka yo'rtilgan. Sexlar ara telefon aloqasi o'rnatilgan. 10 xilga yaqin mahsulot ishlab chiqarilgan. Kuniga o'tir hisob bilan 120 kala terisi pishiqlab ishlangan. İli xalqi bu zavodni o'zlarining til odati bo'yicha oddiylashtirib, Husanbay teri zavodi deb atashgan. Bu zavod qurilib, 2 yildan keyin Qing sulolasi og'dirilib, Junhua Mingo qurilgan. 1912-yili 1-oyda Ilida Shinxay inqilobi portlab, o'z oldiga hukumat qurilgan. 1912-yili 3-oyda Yang Zengshin Xinjiangga bosh mufattish bo'lgan. 1913-yili Yang Zengshin Ilidagi Shinxay inqilobining rahbarlarini turli amallar bilan pak tozalab bo'lgandan keyin Chang'ang zamonida qaytilgan Musabayev teri zavodidagi hukumat payini yondirib elib, o'zining moliya qiyinchiligini hal qilmoqchi bo'lgan. Natijada 1913-yili Zhang Shuaiqing degan kishini G'uljiga avatib, hukumat payini qaytarib olgan. Akovka Musabayevlar hukumatning payini setib elib, zavodni mustaqil boshqargan. 1914-yili Birinchi dunyo urushi portlagandan keyin urushga qatnashgan Rossiyaning kun qurumga bo'lgan ehtiyoji texmi oshgan. Natijada zavodning tijorati bir necha yil bakli jonlanib ketgan. Akovka Musabayevlarning tijorat doirasi texmi kengaygan. Boyligi hayron qolarlik darajada oshgan. Wei Changhong maqolasida Xinjiangning kona arxivlari keltirilgan naqlda Akovka Musabayevlarning mol-mulki to'g'riliq mundaq uchurlarni bergan. Ularning 1917-yili Ilidagi kapitali 2 million sardan ortiq edi. Qashqar va Xotandagi kapitali 1 million sardan ortiq edi. G'uljida 15 joyda qoro joyi bor edi. Ili, Tarbag'atay, Bo'rtala, Qorashahar qatorliq joylarda nurg'un chorvalari bor edi. Urumchi, Cho'chak, Manas, Kucha, Oqsu, Qashqar, Yakan qatorliq joylarda savdo tijorat nuqtalari bor edi. Chet elda vakolatxonalari, Turkiyada turalg'usi bor edi. Qisqasi ular shu chaqda Xinjiangdagi birdan-bir millioner bo'lib qolmasdan, O'rta Osiyodimi sanoqliqla boylarning biri edi.
Musabayev teri zavodining boshqarish, ishlab chiqarish, setish halqalari nihoyatda unumli, bozor ehtiyoji yuqori bo'lg'achqa yil sari gullangan. Yillik tijorat kirimi 1920-yilning oldi kaynida 700-800 ming sarga yetgan. O'lkalik ta'mirat nazorati bu ishning foydasi ko'p ekanligini ko'rib 1922-yildan 1923-yilgacha Urumchidagi Nanmanning sirtida bir kunxurum zavod qurib, ruslarni texnikalikqa taklif qilgan. Lekin mashina uskunlari kam, eglik boshqarishga mahir bo'lmaganligi uchun mahsulot zodil oshmagan. Shunga oxir ziyon tortib ishdan to'xtagan. Tadqiqotchilarning yezishicha, Akovka Musabayevlar qurgan bu kunxurum zavodi 1906-yili Shanxayda Yaponlar mablag' selib qurgan Jiangnan kunxurum zavodidan 3 yil keyin qurilgan. 1913-yili Junhua Mingo o'zi qurgan 11 teri zavodining umumiy kapitali 4.608.000 yuan bo'lib, Musabayev teri zavodining kapitalidan faqat 1 million yuanli ko'p bo'lgan. Musabayev teri zavodi mahsulotlarining ko'p qismini O'rta Osiyo shaharlariga va Moskva, Peterburg qatorliq shaharlarga chiqargan. Mahsulotlarining turi 10 xilga yetgan. Ana diyarimizdagi milliy burjuaziyaning vakillari bo'lgan Akovka Musabayevlar xalqaro nazarga va siyosiy ong'a ega korxonachilar bo'lish sifati bilan 1911-yil 3-oydan boshlab G'oljada Xanzu, Uyg'ur, Manju, Mo'ng'ul til yoziqida nashr qilingan Ili viloyati gazeti, Xanzuchisi Ili Bayhua gazeti deb atalgan ga i'ona bergan va 1912-yili 1-oyda G'oljada portlagan Shinxay inqilobiga egar, juva, o'tik qatorliq mahsulotlarni yordam qilib, bu inqilobni qizg'in qo'llagan. Akovka Musabayevlar o'lib ketgandan keyin zavodni ularning o'g'illari boshqargan. 1944-yildan 1949-yilgacha bo'lgan 3 viloyat inqilob mezgilida bu zavod milliy armiyaning kiyim-kechak, o'tik, piyma, harbiy egar jabduqlarni yetkazib beradigan muhim baza bo'lib xizmat qilgan. Bu zavod 2004-yili cheqilgacha xalq uchun xizmat qilgan holda mavjud bo'lib turgan. Musabayev teri zavodining qurilishi bilan Akovka Musabayevlar Xinjiang milliy sanoatining boshlamchilari, milliy burjuaziyaning munavvar vakillari sifatida tarix betidan o'rin olgan. Ikkinchi to'hfa. Chet elga o'quvchi chiqarish. Taraqqiy topgan g'arb ellariga yoki g'arbdan o'rgangan davlatlarga o'quvchi chiqarish harakati sharq xalqlarining eng muhim tanlashi bo'lib qolgan. Jungo tarixida chet elga hukumat xarajati bilan o'quvchi chiqarish harakati tunji qitim Guangdongliq Rongxong ismli kishining Qing sulolasining obro'yliq vazirlari Zeng Gofan va Li Huangzhanglarga takror iltimos qilishi orqali amalga oshib 1872-yil boshlangan. Shu yili tunji turkumda 12 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan 30 o'smir Amerikaga o'qishga avatilgan. Keyin yana 2 turkum o'quvchi avatilib, bu harakat to'xtab qolgan. Shuning bilan 1901-yili Sushi Tayxu yangi siyosatni yo'lga qo'ygandan keyin ondan chet elga chiqib o'qish harakati izchil ham keng ko'lamda davomlashgan. Ana diyorimizning ma'rif tarixida 20-asrda chet elga o'quvchi chiqarish harakati 4 qitim bo'lgan. Tunji qitimliq chet elga o'quvchi chiqarish harakatini dal Akovka Musabayevlar boshlagan. Albatta,
Tağırtağının cənubi və şimalidəki mədrislərdə oxub, İslamiyyət əlləriga, yəni Buxara, Misir, Ərəbistan, Hindistan qatarlıq caylardakı mədrislərə berib oxub kelish adəti uzaqdan beri davamlaşıb gəlgan. Lekin yeni maarifda o'qish, yeni madaniyat bilan uchrashish maqsadida chet elga chiqib o'qish harakatini Akif Musaboyevlar boshlagan. Ular tunji qitim, ya'ni 1898-yili Atishdan Kermaxon degan kishini Rossiyaning Orenburg degan tatar shahriga jadidcha o'qitish usulini egallab kelishga avatgan. Orqadan G'uljadan Ma'sum apandini Qrimga jadidcha o'qitish usulini o'rganib kelishga avatgan. Akif Musaboyevlar 1901-yili yo'lga qo'yilgan yangi siyosatning ilhomi bilan til va madaniyat jihatda muayyan o'rtoqlikqa ega Turkiyaga o'quvchi chiqarish maqsadida 1904-yili Osman imperiyasining sultoni Abdulhamidga o'quvchi tarbiyalab berish orzusini ifodalab iltimos yozgan. Ham tunji qitimda 4 nafar o'quvchini Istanbulga avatgan. Shuningdan keyin Akif Musaboyevlarning iqtisodiy yordami bilan chet ellardagi bilim yurtlarida o'qigan kishilar 30 ga yetgan. Bular Moskva, Qohira, Istanbul, Berlin, Parij, Beyrut, Toshkent qatorliq shaharlarda o'qigan. Ular G'uljadan Jirjis Hoji, Nasuha Emin, Mas'ud apandi, Ma'sum apandi, Abdurahmon apandi, Sobit apandi, Tursun apandi, Abduqodir apandi, Seyit apandi, Botaboyev, Amrullo beg, Ahmad apandi qatorliqlar. Qashqardan Komil apandi, Mo'ydin apandi, Qodir apandi, Zununboy, Hasan apandi qatorliqlar. Atishdan Kerim apandi, Tursun apandi, Shovdin doktor, Obliz apandi, Emin imom, G'upir apandi, Mamtili Iminov qatorliqlar. Musaboyevlar jamiyatidan o'qishga avatilganlar Sobit apandi, Abduhaq apandi, Abduqayim apandi, Tallat apandi, Ismoil apandi, Mijit apandi, Elixon apandi, Oblat apandi, Fukrat apandi qatorliqlar. Akif Musaboyevlar o'qishga chiqargan bu o'quvchilar pedagogika, doktorlik, boshqarish, texnika, din, tantarbiya, ingliz tili, fransuz tili, rus tili, turk tili, arab tili qatorliq kasb va tillarni egallagan. Ular turli kasblarda o'qigandan keyin vatanga qaytib kelib, tunji avlod Uyg'ur ziyolilari sifatida Uyg'ur jamiyatida aktiv rol o'ynagan. Yaponiyalik Oishi Shinyichironing yozishicha, Akif Musaboyevlar 1910-yillarning 5-ida chet ellarda o'qishni xohlaydiganlar o'zini ma'lum qilsa, o'qish xarajatini o'zlari ustiga elib, o'qitishga kapolatlik qildiganligi haqida uqtirish tarqatgan. Akif Musaboyevlar qazo qilganga qadar, ya'ni 1920-yillarning oxirigacha ularning yordamida chet elda o'qiyotgan o'quvchilar bo'lgan. İkinci qitim chet elga o'quvchi chiqarish harakatini Shingshay hukumati bilan Sovet ittifoqi hukumati maslahatlashib yo'lga qo'ygan. 1931-yili Qumul tog'larida Xo'ja Niyaz hojining inqilob qo'zg'ishi bilan 1934-yili atiyazgacha butkul Xinjiang miqyosida Jinshurin, Shingshay, Zhang Peiyuan, Xo'ja Niyaz hoji, Ma Zhongying, Sobit Damollam, Muhammed Emin Bug'ra qatorliq o'xshashmagan mudda maqsaddagi liderlar bosh bo'lgan turli harbiy va siyosiy guruhlar o'tirsidagi elishish keskin davomlashgan. Sovet ittifoqi hukumatining arilishi bilan 1934-yili 8-oyning 1-kuni Shingshay bilan Xo'ja Niyaz hoji kelishib Xinjiangda tinchlikning amalga oshganligini jakarlagan. Shuning bilan 1934-yildan boshlab Shingshay ilgari keyin bo'lib
3 turkumda 257 nafar har millatdan bo'lgan o'quvchini Sovet ittifoqining Toshkent, Olmutu, Samarqand, Andijon qatorliq joylarga avatgan. Bu qitimqi chet elga o'quvchi chiqarish harakatida Sayfiddin Azizi, Saydulla Sayfullayev, Ablimit Maqsudov, Ablimit Hojiyev, Abdulla Zakirov qatorliq bir turkum marksizmchi Uyg'ur ziyolilari yetishib chiqqan. Mushu 3 turkumda chiqarilgan 257 nafar o'quvchining ichida Uyg'ur 140, Xanzu 74, Xuyzu 16, Mo'ng'ul 11, Qozoq va Qirg'iz 10, boshqa millat 6 edi. 1935-yili Shingsay hukumati yana ishki o'lkalarga o'quvchi avatishni yo'lga qo'yib, 1935-yili Nanjingga bir turkum milliy o'quvchilarni avatgan. 3-qitim hukumat xarajati bilan chet elga o'quvchi chiqarish harakati Jumhur Xalq Jumhuriyati qurilgandan keyin yo'lga qo'yilgan. 1950-yildan 1959-yilgacha Xinjiangdan 200 necha kishi Sovet ittifoqiga o'qishga avatilgan. Bu qitim avatilgan o'quvchilar ayni vaqtdagi Xinjiangning ishlab chiqarish, qurilish ehtiyoji nazarda tutilib, asosan fan texnika kasblarida tarbiyalangan. Avtonom rayon rahbarlaridan Mijit Nasir, Qayyum Bahovuddin, Ma'rif nazoratiga nodir bo'lgan Sodir Qori, Xinjiang universitetining professorlari Umar Molla va Sharifiddin Umar qatorliq kishilar shu qitimda tarbiyalanganlarning vakillaridir. Andiyarimizning 20-asr ma'rif tarixida 4-qitim hukumat xarajati bilan chet elga o'quvchi chiqarish harakati 1985-yil boshlangan. Chunki 60 va 70 yillardagi ishikni taqib elishdek bekinma siyosat tufayli chet elga o'quvchi chiqarish harakati uzilib qolgan. 1980-yilning boshlari Jungo miqyosida islohot ishikni sirtqa echib etish siyosatining kuchayishi bilan 1985-yildan boshlab avtonom rayon har yili pul ajratib chet elga oliy maktablarning o'quvchilarini o'qishga avatishni, Yaponiyaga berib xususiy universitet jamiyatiga o'quvchi avatishni nuqtaliq qo'lladi. Shuning bilan dastlabki qadamda Xinjiang universiteti, Xinjiang tibbiy universiteti, Xinjiang yezigulik universiteti, Qashqar pedagogika instituti qatorliq oliy maktablar umidlik yosh o'qituvchilarni turkumga bo'lib Yaponiyaga o'qishga avatdi. Bu harakat bora-bora kengayib, boshqa davlatlarga ham avatishga taraqqiy qildi. Ham o'z xarajati bilan o'qishga chiqadiganlar yil sari ko'payishdak ahvol shakllandi. Ma'qul amsa bugun mushunchalik o'qib beray. Davomini yana bir bölümde anlagaysiz. Bekim chiroyli kun bo'ldi bugun. Bundaq esil asarni chiroyli manzarlarda, chiroyli kunda o'qisa, shu marhum haramizga bo'lgan eng oliy hurmatimiz nihoyatda go'zal holatda yetib borg'isi deb o'ylayman. Shuning uchun shundaq chiroyli xiyolani, chiroyli kun bo'lgan kunlarni tanlab o'qishni yaxshi ko'raman. Shuning bilan birga sizmi asarni anglag'ach, chiroyli manzarlardan bahra oldingiz. Buningdan men ham xursandman. Ma'qul amsa, omon bo'ling. Kelar qatim ko'rishaylik. Xush.